10 may kuni Telegramga qo'ygan narsalarimizni qarang, mana dahshat narsalar bular, uydan chiqqan narsalar bular. Taqilgan БУ, зато puli arzon. Klientlardan olingan narsalar, qarang. Rossiya zo'r zavod braslet qo'yganmiz, qarang, 781 grammi 1 120 000dan, 22 santimetr, qarang uzunligi. Shunaqa российский dahshat baldaqlar, mana qarang, eski Rossiya zo'r zavod baldaqlar. Grammi 1 050 000dan qo'yilgan, qarang. Zo'r uzuklarimiz, uydan chiqqan zo'r holatda uzuklarimiz 1 100 000 qo'yilgan, qarang. Yangi komplektimiz ham bor, taqilmagan, uydan chiqqan, 1 100 000 qo'yildi, qarang. Одноглазка lar toshidan tashqari sotyapmiz, qarang. Van Cleef конкретный 4 million bo'ldi mana shu baldaqimiz, 1 140 000dan, qarang. Bunaqa baldaqlarimizni лом ga yaqin qilib, lazer probada yangi bo'lsa ham 1 040 000dan sotib yuboryapmiz, qarang. Zo'r holatda 21 mashina razmeri, qarang, sariq tilloda 1 120 000dan qo'yganmiz, qarang. Mana narsalar. Obuna bo'ling, bitta bitta laykni bosib, tillo olaman degan tanishlarga jo'natib qo'yaverasiz. Bular tillolar qimmat. Turkiyadan chapak bo'ylarimiz keldi, bularda grammini 105 dollardan qilib beramiz, qarang. 65, 70 santimetrliklar, qarang, 10 gramm mana shu holatlar, qarang, 10 gramm bilan 12 grammda atrofida, 70 uzunligi, qarang, 70, 65, 105 dollardan, yangi, taqilmagan. Bu Turkiya zo'r zavod medaslarimizni qarang, 485ligi bor medasni, 55 santimetr, grammi 1 180 000dan, qarang. Lazer probadagi medasimiz bor, mana, 1 150 000dan qo'ydik, qarang. Bitta bitta laykni bosib, tillo olaman degan tanishlarga jo'natib berilaveradi yengil.